Alaykum, aka. Mana mana bu yerda 3 kub quydik beton. Chuqurligi 1 metr, eni 50. Mana bu yerda подушка qilganmiz, швеллер ga обрамление qilganmiz. Mana yurishini хода, mana bitta qo'lda hozir itaryapman, mana слегка. Hali настройка qilinmagan, уровень ga qo'yilmagan, aka. Mana hammasi joy joyiga kirib, mana shunaqa bo'lyapti. Полный yopilgan holatdagini ham hozir ko'rsataman, aka. Mana. Hozir hali o'rtadagini уровень qilib qo'yishimiz kerak. Mana пролёт imiz 5 metr. Ha, sekin konstruksiyani антишвеллер yotqizilgan haligi ko'rsatgan joyimda. Антидвигатель ga joy chiqazganman, simga trubka o'tkazganman nariyog'iga. Полностью электронный калитка si bilan bo'ladi.